Bugun mamlakatda kambag'allikni qisqartirish davlat siyosatidagi ustuvor yo'nalish. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasining 75-chi sessiyasida prezidentimiz ilgari surgan takliflarda ham aynan qashshoqlikni yo'q qilish va kambag'allikni qisqartirish yo'lida global summit o'tkazish tashabbusi bor edi. Jarayonlar endi xalqaro ekspertlar muhokamasida. Xitoy Xalq Respublikasi hukumati Birlashgan Millatlar Tashkiloti kotibiyati ishtirokida bo'lib kambag'allikni qisqartirish yuzasidan hamkorlikni kengaytirish mavzuidagi video konferensiyani muxbirimiz reportaj orqali ko'rishimiz mumkin. Tobora tashvishli ohang kasb etayotgan qashshoqlikning ovozi butun dunyo hamjamiyatini, barchamizni bezovta qilishi zarur. Shu munosabat bilan qashshoqlikni tugatish va kambag'allikka qarshi kurashishni Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasi navbatdagi sessiyasining asosiy mavzularidan biri sifatida belgilash hamda ushbu masalalarga bag'ishlangan global summitni o'tkazishni taklif etamiz. Bu tashabbus bejiz emas, chunki tahlillarga ko'ra global pandemiya natijasida dunyo aholisining 70-100 million nafarga yaqini o'ta qashshoqlik darajasiga tushib qolish xavfi bor. Shu bois ushbu masala ayni kunda davlatlar va xalqaro tashkilotlarni tashvishga solayotgan asosiy muammoga aylanmoqda. Anjuman kun tartibidagi asosiy masala ham kambag'allikni qisqartirish, pandemiya sharoitida davlatlar o'rtasida o'zaro moliyaviy va texnik yordamni kuchaytirish va strategik sheriklikni mustahkamlash bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari kambag'allikni qisqartirish mamlakatimizda ustuvor vazifa ekanligi, xususan O'zbekistonning uzoq muddatli strategik maqsadi barqaror va inklyuziv iqtisodiy o'sishni ta'minlash, aholi jon boshiga daromadlarni oshirish, kambag'allik darajasini keskin kamaytirish ekanligiga e'tibor qaratdim. Ushbu jihatlar prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasining 75-chi sessiyasida ilgari surilgan takliflarda ham o'z aksini topganini qayd etdi. Anjumanda global koronavirus pandemiyasining salbiy oqibatlarini yumshatish bo'yicha O'zbekistonda amalga oshirilayotgan inqirozga qarshi amaliy choralar, xalqaro tashkilotlar va moliya institutlari bilan hamkorlik, shuningdek kambag'allikni qisqartirish bo'yicha konsepsiya va strategiyani ishlab chiqish bo'yicha xalqaro ekspertlar bilan birgalikda olib borilayotgan ishlar to'g'risida ma'lumot berildi. Kambag'allikni qisqartirish bo'yicha Xitoy Xalq Respublikasining muvaffaqiyatli tajribasi haqida so'z bordi. O'z navbatida Xitoy tomoni kambag'allikni qisqartirish sohasidagi tajribasi bilan o'rtoqlashishga va yordam ko'rsatishga tayyorligini bildirdi. Uchrashuv davomida qatnashchilar rivojlanayotgan mamlakatlar uchun yanada ochiq va inklyuziv rivojlanish muhitini yaratish, ayniqsa pandemiya sharoitida global ta'minot zanjiridagi uzilishlarni bartaraf etish, bozorlar ochiqligini ta'minlashning ahamiyatiga to'xtalib o'tdi. Video konferensiya yakunida ishtirokchilar ushbu yo'nalishdagi hamkorlikni davom ettirishga kelishib olishdi. Their work in Uzbekistan. O'zbek Amerika savdo palatasi 38 ta muassasa va 13 ta yetakchi Amerika kompaniyalarini o'z ichiga oladi. O'zbek Amerika savdo palatasining barcha a'zolari nomidan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevga, uning Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasining 75-chi sessiyasida nutq so'zlagani uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bizning savdo palatamiz O'zbekiston rahbariyatining Amerika Qo'shma Shtatlar bilan iqtisodiy hamkorlikni rivojlantirishga va qo'shni davlatlar bilan yaqin mintaqaviy hamkorlikni o'rnatishga bo'lgan intilishlarni qo'llab-quvvatlaydi. Global pandemiya sharoitida shunaqa kuchli va jonkuyar rahbariyat mamlakat aholisi manfaatlarini himoya qilish uchun juda muhim hisoblanadi. Shuning uchun ham biz O'zbekiston rahbarining kambag'allikni aniqlash, uni yo'qotish va u bilan kurashish bo'yicha global summit o'tkazish haqidagi tashabbusini juda yuqori baholaymiz. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasi navbatdagi sessiyasining asosiy mavzularidan biri sifatida belgilash hamda ushbu masalalarga bag'ishlangan global summitni o'tkazish bo'yicha bergan takliflari o'z o'rniga va butun jahon hamjamiyati uchun ham dolzarbdir. Qolaversa, bugun Markaziy Osiyo davlatlari oldida muhim strategik vazifalardan biri hisoblangan mintaqaning global iqtisodiy, transport va tranzit yo'laklariga chuqur integratsiya jarayonini ta'minlash ham muhim kasb ahamiyat etadi. Mamlakatimizda iqtisodiy tarmoqlarning jadal rivojlanishi va mana tadbirkorlik subyektlarini taraqqiyoti ham Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida global iqtisodiy transport va tranzit yo'laklarining ochiqligi va zamonaviy tashkil etilganligiga bog'liq deb o'ylayman. Shu bois Birlashgan Millatlar Tashkiloti boshchiligidagi yaqin kelajakda jadal taraqqiyotga erishishimiz
ijtimoiy iqtisodiy muammolarni bartaraf etib borishimiz ko'tarilgan takliflarni ijrosiga bog'liq deb o'ylayman.